Termiz tumanida viloyat 4-inchi sektor rahbari hamda tuman hokimi boshchiligida aholi uchun munosib turmush sharoitini yaratish, hudud ijtimoiy infratuzilmasini yaxshilash maqsadida tumandagi Sabzipoya, Namuna, Guliston, Joyjangel, Nurli Diyor va Sharof Rashidov mahallalarining 30 km qismi asfalt qilingan edi. Ayni kunlarda mazkur hududda joylashgan Namuna mahallasining Kokildor ota ko'chasidagi ichki tuproq yo'llarining 3 km qismida asfaltlash ishlari olib borilmoqda. Bunyodkorlik va obodonchilik ishlaridan esa mahalla ahli mamnun. Negaki, mana bunday ravon va tekis asfalt yo'llar hudud aholisining uzog'ini yaqin qilib, yilning har qanday faslida emin-erkin harakatlanish imkonini beradi. 70 ga kiryapman. 70 yildan beri mana shunday asfalt ko'rganimiz yo'q edik. Asfalt bo'lishdan oldin loy ko'cha edi bu. Yozning kunida chang, to'proq ko'chada yurardik. Mana endi asfalt bo'ldi. Chiroyligini qilib nasib qilsa yuraylik. Shu ko'chalarda yaxshi kunlar bo'lsin. Mahalla ahli prezidentdan minnatdor. Biz bunaqangi yo'llarga, bunaqangi ajoyib kunlarga juda orzu qilganmiz erishdi-da. Hammamiz xursandmiz-da. Prezident tarafdan qilingan hammasi xalq uchun. Biz juda ham minnatdormiz. Shunaqangi loylik ko'chalar bo'lgan, har bir asfalt-asfaltda xalq juda ham qiynaldi. Mana endi bugunlik kunda albatta rohatini ko'ramiz degan umiddamiz. Mana shu qishloqning o'zida 1.5 ming aholi yashaydi. Mana maktabga boradi. Mana shu yerdan nasib bo'lsa o'quvchilarimiz loyga botmasdan, oyoqlari, tuflilari yiyilmasdan hammasi o'qishga borishadi. Men o'ylaymanki, bu narsa xalqimiz uchun bir bayram bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda, mahalla obodligi va aholi turmush farovonligini ta'minlash borasida olib borilayotgan sa'y harakatlarning amaliy natijasi mahalla ahlining ko'tarinki kayfiyatida o'z ifodasini topmoqda.